23.000-26.000 dollar atrofida pulim bor. Qanaqa mashina olsam bo'ladi deydiganlarga assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, bugungi obzorimiz noodatiy bo'ladi. Ya'ni hozir trendga aylanayotgan Chevrolet Monza bilan dunyo bo'yicha eng ko'p sotilgan avtomobil Toyota Corolla'ni solishtirib ko'ramiz. Misol uchun, bu 23.000 dollarga 1.3 litrli turbina, 163 ta ot kuchi mavjud va 0 dan 100 gacha 9.2 sekund. A Toyota Corolla bo'lsa 1.2 litrli turbina, 116 ta ot kuchi va 0 dan 100 gacha 9.3 soniyada atiga 0.1 soniyaga farq qiladi. 116 ta ot kuchi, 163 ta ot kuchi. 1.3 litrli turbina, 1.2 litrli turbina. Xullas ikkalasiga ham 1 yil kafolati bor. Endi bo'lsa hammasini birma-bir gaplashib chiqamiz. Toyota Corolla dunyo bo'yicha eng ko'p sotilgan avtomobil hisoblanadi. Dvigiteli 1.2 litrli turbina. Chevrolet Monza bo'lsa O'zbekistonda trendga aylanyapti. Buni ikki xili mavjud. 1.5 atmosfernisi va 1.3 turbinasi. Bu 1.5 atmosfernisi 1.3 turbinada bo'lsa 163 ta ot kuchi bor. Corolla'da 116 ta ot kuchi mavjud. 0 dan 100 gacha 9.3 soniyada chiqadi. Chevrolet Monza bo'lsa 0 dan 100 gacha 9.2 soniyada chiqadi. Ikkalasini ham rasxoti o'rtacha 6.5 litr. Faralarga keladigan bo'lsak, Monza'da kunduzgi yoritish chiroqlari, Galagelli pavorotnik va lupali LED. Lekin o'zida tumanka bo'lmaydi. Buni hozir Prime avtotuningda qo'yishyapti. Bunda ham kunduzgi yoritish chiroqlari, odatiy pavorotniklar, lupali LED, zato bunda zavodskoy tumankasi bor. Monza'nın stopi LED, pavorotnigi va zadniy chirog'i galagen bo'ladi, tumankasi pastda joylashgan. Bunisi zavodskoy emas, bu ham qo'yilgan. Corolla'da bo'lsa hammasi galagen, tumankasi bu joyda joylashgan. Faqat Monza'nın bagajini bu joydan ochib bo'lmaydi. A Corolla'da bo'lsa bu joydan ochishimiz mumkin bo'ladi. Chevrolet Monza. Toyota Corolla. Monza'da sifravoy tablo, Corolla'da odatiy tablo, Monza'da faqat cruise control bor. Corolla'da bo'lsa palasa rejim va adaptivni cruise kontrollarigacha mavjud. Lekin Monza'da 5-provodnoy zaryadka bor va 1.3 turbinasida bo'lsa slipoy zona va oldi o'rindiqlarda isitish tizimigacha bor ekan. Avtomobilni qolgan qulayliklari bir xil, ya'ni kengligi, elektron qo'l tormozi, avto hold, stabilizatsiya, luk mavjud. Sidenalar ruchnoy, lekin tepa pastga qilishimiz ham mumkin bo'lar ekan. Monza'da ham tepa past qilishimiz mumkin, lekin 1.3 turbinasida oldi orqaga qilishimiz elektronli bo'lar ekan. Corolla'ning eshigi. Monza'nın eşigi. Narxiga keladigan bo'lsa, Chevrolet Monza 1.3 litrli turbina 23.000 dollar. Toyota Corolla 1.2 turbina bo'lsa 26.000 dollar. Bu ikkala avtomobilni siz China Motors'tan rasmiy 1 yil kafolati bilan xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Hozirroq ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qiling va istagan avtomobilingizni xarid qiling. Lekin undan oldin siz Monza'ni tanlaysizmi yoki Corolla'ni albatta izohlarda yozib keting. Aziz do'stlar, sizlar bilan doimgidek Kamina avtobloguz Muhammad Rizo bo'ldi. Keyingi obzorlarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.